Ba'zan menga savol beriladi. Dinimizda onani juda ulug'lanadi. Haqiqatda onani madhi juda ulug'. Ona deganda qalbimiz titraydi. Ona deganda ko'zimizga yosh keladi. Ona deganda mushtipar onamiz ko'z oldimizdan o'tadi. Payg'ambarimiz alayhisalom ham 3 marotaba avval onangga, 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 keyin otangga yaxshilik qil deb o'rgatganlar. Lekin bu degani otani darajasi past degani emas azizlar. Ona zaifa bo'lganligi uchun juda hurmatini joyiga keltiriladi. Aslida ota ham mana shunday maqomga ega. Tarozini bitta tomoniga otani, bir tomoniga onani qo'yib, kimisi vazmin, kimisi og'ir, qaysinisi bundoq deb baho beriladigan narsa emas. Otaga ham, onaga ham jonimiz fido bo'lsin. Bu yerda bir qancha otalar o'tiribsiz. Hammamiz ham otalik baxtini musharraf bo'lib turar ekanmiz. Bu ham bir baxt ekanligini doim yodimizda tutishimiz kerak va yoshlardan men o'tinib iltimos qilaman. Men ota haqida alohida bir kuni bir kitob qidirib ko'rdim. Ona haqida juda ham ko'p hadislar bor ekan. Onani maqtagan juda ham ko'plar bor ekan, lekin nima uchun ota haqida yo'q ekan degan ma'noda bir qancha kitoblar qidirib ko'rdim, kutubxonadan qaradim.